Assalamu alaikum, Tamak televiziyasi asta xabarlar axborot dasturi studiyada Madina Ulug'bekqizi. Bugun dasturimizda o'tgan yilda mamlakatda 3000 dan ortiq obyekt qurilgan bo'lsa, uning 331 noqonuniy. O'sh shahridagi Do'stlik 2-chi hududiy kengashining zavod ko'chasidagi ko'p qavatli uylarda suv yo'q. Meriyaning Nog'oy valasida ili bo'lib qoldi, boshqa joylarda misol uchun suv o'chib qo'ydi. O'tgan shanba kuni Qorasuv rayoniga qarashli nomer 77-chi Hamza nomidagi o'rta maktabda Jahon ona tili kuni munosabati bilan festival bo'lib o'tdi. Tojik, qozoq, belarus, uyg'ur, tatar, koreys, rus, inaki, dar haqiqat. O'tgan yili mamlakatda 3000 dan ortiq obyekt qurilgan bo'lsa, uning 331 noqonuniy. Bu haqda ekologiya va texnika xavfsizlik bo'yicha davlat inspeksiyasidan ma'lum qilishdi. Uning ichidan 264 qurilish obyektisi ruxsatsiz foydalanishga berilgan. Bundan tashqari 371 qurilish ekotex inspeksiyasi tomonidan to'xtatilgan. Shu bilan birga qurilish obyektlaridagi turli kamchiliklarni bartaraf qilish to'g'risida 2298 ogohlantirish berilgan. Ekotex inspeksiyasining ma'lumoti bo'yicha mazkur organ qurilish obyektlaridan tashqari yo'l, ko'prik va yoqilg'i quyuvchi bekatlarning xavfsizligi, masjid maktablarining qurilish sifati tekshiriladi. So'nggi vaqtlarda Bishkek O'sh shahrida ko'p qavatli uylarning qurilishi avj olgan. Ayrim mutaxassislar qurilishlarning sifati, qavatliligi shaharning seismik vaziyatiga to'g'ri kelmasligini aytishgan. Chuyning Manas qishlog'ida 10 yaqin eshaklarning so'yilishi voqeasi bilan bog'liq Soqoliq rayon militsiyasi jinoiy ish qo'zg'agan. Bu haqda Azatqa Chuyobas militsiyasi xabar qilgan. 3 hafta avval qo'zg'algan jinoiy ish iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish xizmatiga o'tkazilib berilgan. Voqea bo'lgan joyga bugun jamoat teleradio kompaniyasining muxbirlari ham borib kelishgan. Muxbirlarning taxminiy ma'lumotlariga ko'ra, so'yilgan hayvonlarning go'shti Bishkekdagi kafe, restoran yoki go'sht bozorlariga o'tkazilib berilgan bo'lishi mumkin. Tegishli idora bo'limlari bu voqea haqida hali aniq ma'lumot berishgani yo'q. O'sh shahridagi Do'stlik 2-chi hududiy kengashining zavod ko'chasidagi ko'p qavatli uylarda ichimlik suvi yo'q. Hududdagi 150 dan ortiq oila tashqaridan suv olib kelib kun kechiradi, lekin u suv ham soati bilangina beriladi. Mazkur hududdagi yashovchilar yordam so'rab bir necha marotaba mahalliy hukumatga murojaat qilishgan, biroq maslahat hali o'z yechimini topgani yo'q. Yashovchilarning mazkur holat haqida navbatdagi lavhada 150 dan oshiq oila bir suv kranidan suv ichishadi. Bu joydagi suv ertalab va kechki payt 2 soatdan beriladi. Shu vaqt ichida ulgurmagan suvsiz qoladi. Shu sababli ko'p qavatli uylarning yashovchilari suv keladigan paytda navbatda turishadi. Yaxshi ko'p chilib qolibdi. Kuniga o'sha olib chiqqan suvimizni kanalizatsiyamiz yo'q, qayra to'g'ishga to'g'ri keladi. Qayra musorimizga qolib turib to'g'ibmiz. Jallang may nemalar bor, qarg'artanglar bor. Неме суу жагы өтө оор. Эшке кир жууганда да кыйналабыз. Канализация чыгарып берсе, хотя бы суубузду. Анан болот эле. Курулганыга 40 жылдан ашкан үйлөрнүн суу куурлары эскиргенлиги сабап яроксуз болуп калган. Шу сабаплы үйүнүн ичиге суу келмей, жашоочулар ташкарыдан ташып киришке мажбур болушмокта. Көп кабатлуу үйдө жашап, ташкарыдан суу ташып кириш кыйынлыгын айтышмокта жашоочулар. Үстүбүздөн согот, квартирада турабыз. Бияка суу чыкпайт, таш неме кылабыз, сууну иштетебиз. Кээде он эрдеги общитанын астындагы сууну дагы токтотуп коюшат. Акчасын төлөбөдүңөр деп. Биз бияка канализацияга суу акча төлөйбүз. Анан бизде жашоо өтө кыйын. Мындай суулар чыкпайт. Мына канализация, кир, идишке бүт көчөдөн ташып ичишет. Жашоо өтө кыйын. Ушуга кичине мэрия жардам кылып, кичине элдин көйгөйүн чечип койсо жакшы болот эле. Суу ташыштан кыйналган жашоочулар жогору кабатларга суу алып чыгуучу ускуналарны орнотуп алышкан. Бирок бунга хамманын хам имконияты жок. Курулма бир ойлага суу жеткизгени менен башка кабаттагы жашоочулардын тынчынын бузуятканын биринчи кабатта жашаткан Замират Катыганова айт. Моторун иштетишет, кырылдап мен өзүм пенсионермин. Мага дагы тынчтык керек да. Подъездибизде мына подвалдагы турбаларыбыз эскирген да, ошолор улам-улам алмаштырабыз, кайра эле баягы башка жеринен тешилип агып атат. Эми жайдын күнү вообще невозможно. Жыттанып ушундай сасып, чиркей деген көбөйүп, мына балдарыбыз дагы неме, мына жерлерибизде эме жакын суубуз, бизге суу келсе келет, келбесе жок.
Вообще, мына төртінші этаждарға су чықпайды. Барлығы мотор қойып алған. Ош шахрыдегі достық екінші құдуды кеңгешінің завод көчесідегі үш көп қаватты үйлерінің су құғырлар ескілігі сабабли су келмей өткен болса, төрт ятақынығы ұмуман су құғырлары орнатылған емес. Яшаучылар бұл мәселе бойынша махалли хүкіметке бірнеше мәртебе мұрожат қылышқан, бірақ еш қандай жәрдем болған емес. Бұл үйлер әвәл ғышт заводыға қараған. Шұның үшін махалли хакимият бұл үйлерінің мэрияның хисобида емаслігіні бахона қылышаётканын айтышмоқта яшаучылар. Сатып алды ипти мезгілінде қайрылдық, андан кейінгі мэрлерге қайрылдық. Еш мындай жақсы чечилбей жатат та, мурда эми биз мына заводтун балансында болгон бул жерлер. Кийин анын квартиралары приватизация болуп, бардыгы ушу менчиктелгенден кийин эч ким бизден кабар албай, баягындай бир жардам болбой жатат. Мэриянын өгөй баласында эле болуп калдык да, башка жактарда мисалы үчүн суу өчпөйт. Бизде суу өчүп турат тез-тез. Эң суунун эң өчкөн жери ушул баягы канализациянын айынан өчүп жатат. Канализация централизованный эмес. Ош шахар мэриясынын хожалик, транспорт ва коммуникация бөлүмүнүн рахбары Урал Романов бул боюнча хабар жоклугун айтып, маалыматты аныклаштырышым керек деп жооп бериштен баш тартты. Joriy yilning yanvar oyida Qirg'izistonda 668 oila ajrashdi. Mamlakat ro'yxatga olish xizmatining ma'lumotiga ko'ra, ajrashishlar Jalobod obasida ko'p qayd etilgan. Mazkur hududda 1 oy oralig'ida 104 nafar oila ajrashgan. Ikkinchi bosqichni esa O'sh shahri egallaydi. O'shda yanvar oyida ajrashganlarning soni 35 nafarni tashkil qildi. Shu bilan birga mazkur oyda eng ko'p, ya'ni 1093 nikoh O'sh shahrida qayd etilgan. O'tgan 2014 yilda esa Qirg'izistonda 55251 inson turmush qurgan bo'lsa, 9276 nafar ajrashganlar ro'yxatga olingan. O'sh obasidagi masjid va madraslarning ish faoliyatini yaxshilash maqsadidan maxsus olimlardan iborat tekshirish komissiyasi ish boshladi. Obas qoziyotining matbuot xizmati bergan ma'lumotiga ko'ra, komissiyaning ish rejasida har bir rayondagi masjid imomidan boshlab, azonchilardan hisobchilargacha chiqarilgan ish qarorlarini tekshirish, ularning diniy bilimini, aqidasi va mazhabigacha aniqlash vazifalari qo'yildi. Olib borilgan ishlarning natijasi diniy rahbariyat bilan muhokama qilinib, zarur talablarga javob bermagan imomlarga va din xodimlariga qat'iy chorlar ko'riladi. Eslatib o'tsak, yaqindagina Qorasuvdagi As-Saraxsi masjidining imomi ekstremizmda gumonlanib qo'lga olingan. O'tgan shanba kuni Qorasuv rayoniga qarashli nomer 77-chi Hamza nomli o'rta maktabida Butunjahon ona tili kuniga bag'ishlangan festival bo'lib o'tdi. Unda Qirg'izistonda yashagan millatlar ona tili, urf-odatlari va madaniyatlarini namoyish etishdi. Tadbir haqida navbatdagi lavhada. Darslari o'zbek tilida o'tilgan Hamza maktabining o'quvchilari ona tili kuni munosabati bilan turli millat tillarida she'rlarni yodlashib, tayyorgarlik ko'rishgan. Tadbirda 8 jamoa ishtirok etib, ular qirg'iz, o'zbek, uyg'ur, tojik, arab, hind va koreya xalqlarining milliy kiyimlarini kiyishgan. Acı biberim, acı. Ocağa koydum sacı. Şimdiki kızlar kaçıyor. Nedir bunun ilacı? Hamza maktabida o'zbek, tatar, turk va tojik millatlarining farzandlari ta'lim olishadi. Ular o'zbek tilida bilim olishi bilan birgalikda o'z ona tillarini ham saqlab qolishadi. Men Qirg'izistonda yashayman. Men Qirg'izistonda o'qiyman. Biroq o'zimning tilimni unutmayman. Qaysi ülkede yashasa dagi ele tilini unutmash kerak. Ut bo'lsam tilim menen unutmayman. Мен қырғыз достарым менен қырғызча сөйлешем, рус достарым менен русча сөйлешем, мен өзімдін өзбек тілімні ұнытпайым. Бүгінгі тадбірнің мақсады оқушылардың достығын мұстахкемлаш, миллиятлар аро бірдамлығын жоғарылатыш ва шу билан бірге Қырғызстанда яшаған миллиятлардың тарихын, одатларын хам таныштырыш болып хисобланады. Фестиваль бұл тадбірлер дайым һәр жыл өткізілді. Албатта біз өз мақсатымызға жеттік деп ойлаймыз. Себебі жудаям гөзәллікте, жудаям қунақлықта, жуда хам хурсанчылықта өтті.
Millatlar birdamligi katta boylik deb nomlangan festival har yilgidan farqlanib, bu safar boshlang'ich sinf o'quvchilari ishtirok etdi. O'smirlarni hozirdanoq do'stlikka, birdamlikka targ'ib qilish kelajak hayotga tinchlik olib keladi, deydi tashkilotchilar. Bu kechimiz ushul yosh baldarimizdan, kichkinakay bebeklarimizdan kelajakka bo'lgan umidini uzmay бардығы биримдикте, достукта, чындыкта жашоону үйрөтүү буларга максатыбыз. Дагы келечектин муундары да булар. Булар дост болса, бири-бири менен биримдикте жашап, биримдикте чоңоя турган болса, биздин Кыргызстаныбыз гүлдөп, өнүп өсөт деп. Халқаро она тили күнүгө багышланып ташкил кылынган тадбирнин якунунда фаал иштирок эткен окуучуларга сөгүлөр тапшырылды. Qirg'izistonda benzinning asosiy turlariga bo'lgan narx arzonlashishda davom etmoqda. Iqtisod ministerligining ma'lumotiga ko'ra, 3 oy avvalgiga nisbatan benzinning narxi deyarli 20-24% arzonladi. Dizel moyining 20% arzonladi. Masalan, AI95 rusumidagi benzinning 1 litri o'tgan yilning noyabr oyida 53 so'mdan sotilgan bo'lsa, hozirgi vaqtda 41 so'm bo'lmoqda. Xalqaro bozorda neftning narxi so'nggi 3 oyda 15% arzonlaganligini ta'kidlashadi mutaxassislar. Shoshilinch bildiruv yog'ingarchilik va kunning isishi sabab 27-fevralgacha tog'li avtomashina yo'llarida qor ko'chki xavfi bor. Mutaxassislar mashinalar oralig'i 500 metrdan kam bo'lmasligini ta'kidlashadi. 25-fevralda ayrim hududlarda qor aralash yomg'ir yog'adi va tog'li hududlarda qor yog'ishi kutilmoqda. Chuy, Talas, O'sh, Jalolobod, Batken oblastlarining ayrim hududlarida tuman tushadi. Navbat xalqaro yangiliklarga. Daniyada mashinaning ovozini yutib yuboruvchi eksperimental materialni yo'lning ustiga to'shamoqda. Olimlar yo'lning ustki qavati transport shovqinini 85%ini yo'q qila olishini aniqladi. Bunga qo'shimcha to'shalayotgan eksperimental material qishda mashinalarning yo'lga mustahkam yopishib, halokatlarni kamaytiradi. Chang ham kamayadi. Yaqin kelajakda bu usul butun Yevropaga yoyilishini mutaxassislar ta'kidlaydi. Germaniyaning qishloq xo'jalik ministri uy parrandalarining jinsiga qarab yo'q qilishga qarshi kurashishga chaqirdi. O'lkada yil sayin 20 million xo'roz tuxum tug'magani uchungina yo'q qilinadi. Ministr buni aqlsiz va adolatsiz qadam deb parrandalar fabrikalariga tartib nazoratchilarini topshiradi. Qoqovdan bungacha dori-darmon, kosmetika tayyorlash uchun qo'llab kelishsa, endi undan kauchuk olsa bo'lishini nemis olimlari izlab chiqdi. Germaniyada qoqovning yangi turini o'zlashtirib, unda mashina g'ildiraklarini chiqaradigan yirik ishxona qurishmoqda. Olimlar bu o'simlikning tomiridan olingan kauchuk biz qo'llanib yurgan kauchukdan sifatli va arzon bo'lishini aytmoqda. Yakshanbada Bangladeshdagi Padma daryosida parom halokatga uchrab 70 nafar kishi halok bo'ldi. Kemada jami bo'lib 150 odam bo'lgan. Ularning yarmidan ko'pi ayollar va bolalardir. 50 nafar kishi qutqarildi. Halok bo'lganlarning 27-tasining jasadini kemaning ichidan, 43-tasini daryodan topildi. Parom kapitani va ekipajning 2 a'zosi qamoqqa olindi. Kema Daulatiyadan Paturiyaga borayotgan edi. Hozirda tergov olib borilmoqda. Prezident Vladimir Putin Rossiya va Ukraina o'rtasidagi urush bo'lishi ehtimoli kamligini aytib, bunday bo'lmasligiga umid bildirdi. 23-fevral kuni davlat televiziyasiga bergan intervyusida prezident ikki davlat o'rtasidagi urush faqat apokalipsis oxir zamon ssenariysida ro'y berishi mumkinligini aytdi. Vladimir Putin Kiyevning Debaltsevadagi mag'lubiyati uchun Rossiyani ayblanishi noto'g'ri ekanini aytdi. Putin ukrainalik hamkasbi Petro Poroshenko bilan aloqani ushlab turishini va Minskda erishilgan otash kesim kelishuviga amal qilinib, asta-sekin Ukraina sharqidagi vaziyat normal holga kelishiga ishonishini aytdi. Ukraina, AQSh, NATO va Yevropa ittifoqidagi ko'plab davlatlar Rossiyani Ukraina sharqidagi rossiyaparast ayirmachilarni qurol-aslaha, harbiy uskunalar va askarlar yetkazib berish bilan dastaklab kelayotganlikda ayblaydi.
Мексикалик режиссер Алехандро Гонсалес Иньярритуның «Бёрдмен» номли комедия драмасы «Эн яхшы фильм» мукафаты башылыгыда 4 Оскарның сауырныге эге болды. Америка киноакадемиясының мукафат тапшырыш маросымы якшамба күні Лос-Анджелесте өтті. «Бёрдмен» бір вақытлар машхур болып, кейін ушбу номны қайтарышын істеген актер тақдырыны хикая қылады. «Эн яхшы актер» номинациясына Паркинсон кәсәлігі йолыққан физиктің ролын ойнаган британ актері Эдди Редмейн қолге кіріпті. «Эн яхшы актриса» номинациясына Жулиана Мур алды. Поляк режиссері Павел Павликовскийнің «Ида» фильмі чет еллік «Эн яхшы кино» номинациясыға сазавор болды. Оққара райындағы фильмдегі воқайлар 1960-шы иллары Польшада болген. Унда дини хызматке қабул қылыныш вақтыдагіні асла яхуди екенні білген «Ида» есімі қызының тақдиры тасвирланген. Февраль в этом химоишлари куну мунасабаты блан Қорасурайонинг қидирша орта мактабида беллашув бўлиб ўтди. 9-10 синф ўқувчиларидан ташкил қилинган жамоалар бир неча қисмдан турган дастур асосида беллашди. Тадбир ҳақида навбатдаги лавҳада. Булар ҳарбий хизматни ўтаётганлар эмас, келажакда қўлга қурол олиб мамлакатни ҳимоя қилишга йўл олувчи 9-10 синф ўқувчилари. Улар бу вақтгача ҳарбий тайёргарлик бўйича олган билимларини энди амалиётда ишга ошириб танлов ўтказишмоқда. 9-класдаги ҳозир 9-класларда 16 жаштан баштаб мен ала баштадим нега. Военкомат. Ошон үчүн 9-класстан барды, ошо 9-класстан алдык да. Ал эмки жылдагы дарды курат да, ошон үчүн 9-класстан алдык да. Курал жаракты биз менен военкоматтан алып келебиз же, мына милициянадан алып келип, ошо нерсени үйрөтөбүз. Разбор кыз болуп үйрөтөбүз, бардыгын үйрөтөбүз. Тоскоолдуктардан өтүп үчүндө биз дайыма ушундай нерселер көп болуп турса, биз тез эле үйрөнүп алдык. Беллашу арқан тартыш, душманлардан химояланыш ва шу кабы 7 босқичдан иборат болды. Барча танлов шартлари ватанпарварлик ҳиссини уйғотадиган даражада бўлиб ўтди. Эми чындыгында форма жагынан қийинчилик бар. Азыр форманы толук ата-энелер тиктирип берсе өтө қымбат болуп кетет экен, ошон үчүн айла жок арендага алып атабыз. Беллашуу якунида 10 синф йигитлари ғолибликни қолга киритишди. Умумий 3 жамоага фахрий ёрликлар ва пул мукофотлари топширилди. Элим үчүн, жерим үчүн жанды ойбойм. Аширов Тарамамат. Қыдырша номидаги орта мактаб рахбарияти бу каби беллашууларни ҳар йилда ўтказиб туришини таъкидлашди. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shularni tashkil qildi. Bu va boshqa ma'lumotlar bilan www.intimaq.kg saytidan va 106.1 FM to'lqinlarida tranzit axborot dasturidan tanishishingiz mumkin. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Qirg'iz gidrometning ma'lum qilishicha ertaga yurtimizning ayrim hududlarida qor yog'ishi mumkin. Vatkan oblastida kechasi 2 daraja sovuqdan 3 darajagacha ko'tariladi, kunduzi 8-13 daraja issiq bo'ladi. O'sh oblastida kechasi 2 daraja sovuqdan 3 darajagacha ko'tariladi, kunduzi 8-13 daraja issiq bo'lishi kutilmoqda. Jallobod oblastida ham kechasi 2 daraja sovuqdan 3 darajagacha ko'tariladi, kunduzi 8-13 daraja issiq bo'ladi. Norin oblastida kechasi 11-16 daraja sovuq, kunduzi 4 daraja sovuqdan 1 darajagacha ko'tariladi. Talas oblastida kechasi 5 daraja sovuq, kunduzi 9-14 daraja issiq. Issiqko'l oblastida kechasi 2-7 daraja sovuq, kunduzi 1-6 daraja iliq bo'ladi. Chuy oblastida kechasi 4 daraja sovuqdan 1 darajagacha ko'tariladi, kunduzi 10-15 daraja issiq bo'ladi. Poytaxtimiz Bishkekda ertaga yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 2 daraja sovuq, kunduzi 12-14 daraja issiq bo'ladi. Shahrimizda o'shta ham 21 fevralda yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 2 daraja, kunduzi 11-13 daraja iliq bo'lishi kutilmoqda.